Toshkentdagi eng katta klassika va sport klassika uslubidagi kostyum shimlarni assortimentiga ega bo'lgan Fabris do'konidagi kostyum shimlarni bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Do'konimizga kelganinglardan keyin kostyumlarni har xillaridan uchratasizlar. Klassika deysizlarmi, sport klassika deysizlarmi, двухпортный deysizlarmi, однопортный deysizlarmi, hammasidan topasizlar. Undan tashqari ranglarni ham har xillari bor. O'zinglar vitrinada ko'rib turibsizlar. Bu o'sha o'zimizning обычный kostyum shimlarimiz va bulari bo'lsa o'sha двухпортный larimiz. Buni o'zi ichida o'sha тройка variantda ko'rishingiz mumkin. Men o'zim ham kiyib olganman, yechib ko'rsataman. Mana. Shuni ko'rishingiz mumkin. Razmerlari 46 dan 60 razmergacha bo'ladi. Undan tashqari do'konga kelganinglardan keyin nafaqat kostyum shimlar, balki oq ko'ynak, oyoq kiyimlarni ham подбор qilib ketsanglar bo'ladi. Bular kostyum shimlarni narxini aytib o'tamiz. 745 ming so'mdan 1 995 ming so'mgacha kostyumlarimizni narxi baholangan. Undan tashqari biza butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari ham mavjud. Xohlasanglar do'konga kelib xarid qilsanglar ham bo'ladi. Hammanglarni kutamiz.